Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti xodimlari tomonidan olingan ma'lumotga asosan Toshkent shahrida tezkor tadbir o'tkazildi. 1972-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan Uchtepa tumanida yashovchi shaxs xonadonida giyohvandlik vositalarini yetishtirib, saqlab kelayotganligi aniqlandi. Uning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda yerto'lasida qurutib qo'yilgan 85.14 kg 365 gram, omborxonasidan 31 turli xil qog'oz bo'laklariga qadoqlangan 1 kg 480 gram. Jami 15 kg 865 gram giyohvandlik moddalari topildi. Shuningdek, hovlisida 3 tup kannabis giyohvandlik o'simligi hamda noqonuniy saqlanayotgan bir dona primitiv qurol borligi aniqlanib, tegishli tartibda rasmiylashtirildi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.